Ushbu video noqatli akalar uchun. Uyim, oilam, bolam, chaqam deb eshitdi, jonini sug'urib olayotgan akalar, jigarlar, sizlar uchun bosh soladigan joyi. Bundan oldingi videoda noqatlilar eslamabsiz deb juda ko'pchilik odam yozibdi. Ana shuning uchun ham sizlar uchun чётки чётки mana shu videomiz именно для вас da. Qaranglar, mana shularni hammasini ko'rib turibsizlar. Noqatli akalar, sizlar uchun доставка lari бесплатный, aloqaga chiqinglar. Bir hafta yetkazib beramiz. Noqatni o'ziga uyinglarga olib borib o'rnatib beramiz. Xullas, гостиный mebellarimizni hammasini sizlar uchun бесплатный доставка lar bilan qilib beramiz. Xullas, aloqaga chiqarasizlar qo'yilgan bahosida. Именно sizlar uchun eng активный подписчик larimiz o'zi noqatdan ekan. Bemalol noqatlilar uyim, joyim, oilam, bolam, chaqam deyishadi, bilamiz buni. Xudo xohlasa, oilamizga xursandchilik uchun desanglar bo'ldi. Доставка sini yetkazib beramiz. Aloqaga chiqinglar, bir hafta sizlar uchun скидка lar hammasi, доставка lari бесплатный. Bularimiz 36 ming qo'yilganmi? Bo'ldi, tamom. Доставка si бесплатный bo'ladi. 5 stol 36 ming qo'yilgan bo'lsa, noqatli akalar, xursand bo'linglar. Nima deysizlar? Bo'ladimi? Bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Bir hafta sizlar uchun доставка sini qilib beramiz бесплатный. Xullas, bosaveradigan joyi, jigarlar. Biz xizmatda. Bunaqangi stollarimiz bor 25 ming so'mdan. Nima deysizlar? Buni ham доставка qilib bera olamiz. Kerak bo'lsa. Noqatga desanglar bo'ldi. Faqat 5 stol. Доставка lar бесплатный. Mana shu aytganlarimiz hammasi. Xohlasanglar stolni ham qo'shib bera olamiz. Faqat aytilgan bahoda 36 ming so'm 5 stol aytilgan. Доставка si бесплатный shunda ham. Xullas, shunaqa xizmatinglardamiz. Hammanglar sog' bo'lasizlar, o'rtoqlar. Noqatli akalar, ko'ngilni ko'taramiz. Oila a'zolarini xursand qilamiz. Biz esa xizmatda. Главный si charchab qolmanglar.